Keyingi 60 soniyada hayotingdagi eng katta 6 ta qo'rquvni yo'q qilaman. Birinchisi, odamlar sen haqingda nima deb o'ylashidan qo'rqasan. Aslida esa hech kim seni o'ylamayapti. Sen o'ylaganchalik muhim emassan. Ularning o'zi boshqalar men haqimda nima deb o'ylayapti deb tashvish qilish bilan band. Ikkinchisi, yutqazishdan qo'rqasan. Lekin harakat qilmayotganing bilan sen allaqachon yutqazyapsan. Hayotingni o'zgartirmoqchi bo'lsang, xato qilishing shart. Boshqa yo'li yo'q. Uchinchisi, odamlar seni yomon gapirishidan qo'rqasan. Ko'p hollarda ularning tanqidi o'zlariga bo'lgan ishonchsizlikning aksidir. Hayotda yutayotgan insonlarning sen bilan ishi yo'q. Faqat yutqazayotganlar boshqalarni muhokama qiladi. To'rtinchisi, men hali tayyor emasman deb o'ylaysan. Haqiqat shuki, sen hech qachon o'zingni to'liq tayyor his qilmaysan. Bu hissiyot yo'qolmaydi. Farqi shundaki, ba'zilar shunga qaramay harakat qiladi. Beshinchisi, qizlardan qo'rqasan. Voyaga yetgan erkak bo'la turib, bir qiz xabaringga javob bermaganida tushkunlikka tushyapsanmi? O'zingni qo'lga ol. Oltinchisi, o'limdan qo'rqasan. O'lim faqat senga berilgan hayotni bekorga o'tkazgan bo'lsagina dahshatli. Alloh qalbingga orzularni bekorga solmagan. U seni ularga erisha olishingni biladi. O'lim qo'rquvi aslida noma'lumlik qo'rquvi xolos. Agar shu videoni ko'rganingdan keyin ham hech narsa qilmasang, unda bu tanlov faqat o'zingniki.